Maradona. Hech kim Messi va Ronaldo qilayotgan ishini yarmini ham ko'rsata olgani yo'q. Argentinalik afsonaviy sobiq futbolchi. Hozirda Gimnazia Esgrima klubi bosh murabbiy sifatida ishlayotgan Diego Armando Maradona, Lionel Messi va Cristiano Ronaldo haqida fikr bildirdi. Messi va Ronaldo, Ronaldo va Messi. Men uchun bu ikki futbolchi hammadan oldinda. Hali ham ularga hattoki yaqinlasha olgan biror futbolchini ko'rganim yo'q. Hech kim bu ikki futbolchi qilayotgan ishni yarmini ham ko'rsata olgani yo'q, degan Maradona. Sof savdo 4 yildan beri ishlaydi va hozirgacha 100 mingdan ortiq mijozlarga foydasi tekkan. Shu ko'rib turganlaringiz hammasi sof savdo mijozlari. Agar foyda bermasa pulingiz qaytariladi. 2 oyda soch yoki soqol chiqaradigan, 1 oyda 8-10 kg semirtiradigan yoki aksincha 7-10 kg ozdiradigan, qorinlarni yo'qotib press chiqaradigan, oq dog' va psoriazni 100% yo'qotadigan, bo'y o'stiradigan va erkaklik quvvatini 5 barobar oshiradigan. Eng asosiysi, tabiiy mahsulotlarni arzon narxda sotib oling. Doimiy mijozlarga sovg'alar bor. Qashshoqlikdan muvaffaqiyat sari. Nochor oilada ulg'aygan mashhur top futbolchilar. Barchamiz o'yinchilar olayotgan maoshini muhokama qilishini juda yaxshi ko'ramiz. Bu ham yetmagandek, oddiy odamlar oyligi va ularning maoshi o'rtasidagi farqni ko'rib, yoqamizni tishlaymiz. Aslida ular bu borada aybdor emas. Ularga shuncha beramiz deyishadi va ular o'sha pulni oladi. Ammo masalaning yana bir tomoni, ular bu darajaga erishgunicha qanchadan qancha og'ir damlarni boshdan kechirgani, bugungi hashamatli hayot ortida mashaqqatli mehnat yotgani haqida ba'zi tanqidchilar o'ylab ham ko'rmaydi. Keling, bugun kambag'al oilada qiyinchilik bilan voyaga yetgan taniqli o'yinchilar haqida suhbatlashamiz. Birinchi, Luis Suarez, Atletico. Urugvaylik futbolchi ko'p farzandli oilada ulg'aydi. 7 farzand, barchasi o'g'il. Suarezning uyi yonida ayollar axloqni tuzatish koloniyasi bor edi. Shu sababli bolakay mashinalar yo'li yuzda futbol o'ynashiga to'g'ri kelardi. Salto diqqatga sazovor bo'lmagan va sayyohlar e'tibordan chetdagi shahar edi. Keyinchalik ular Montevideoga ko'chib ketishdi. Luis u yerda futbol bilan shug'ullana boshladi, ammo ko'p o'tmay ota-onasi ajrashib ketdi va ona farzandlarini yolg'iz o'zi katta qila boshladi. O'yinchining onasi temir yo'l stansiyasida farrosh bo'lib ishlardi va maoshini kelasi oygacha zo'rg'a yetkazardi. O'sha vaqtlar Suarez mamlakatning eng yaxshi klublaridan biri Nasional futbol klubi akademiyasiga qabul qilindi. Suarez deyarli barcha stipendiyasini onasiga yuborardi. U 17 yoshda shartnoma imzoladi va birinchi jamoasida debyut qildi. Luisning aytishicha, agar ular kambag'al bo'lishmaganda hozir futbolchi bo'lmagan bo'lar ekan. Alexis Sanchez, Inter. Alexisning otasi ayoli va ikki o'g'lini tashlab ketgan ekan. Oila tashvishi yolg'iz onaning yelkasida qoldi va u farzandlarini boqish uchun iloji boricha ko'proq ishlardi. Baliq tutib uni sotardi hamda farrosh bo'lib ishlardi. Alexis ham mashinalarni yuvib qo'lidan kelgancha onasiga yordam berardi. Sanchez muvaffaqiyatga erishish uchun yagona imkoniyati futbol edi. Bir kuni shahar meri bolakayning iqtidorini payqab, unga butsalar sovg'a qildi. Bir necha yil ichida Alexis Sanchez haqida nafaqat Chili, balki butun Janubiy Amerikaliklar xabar topdi. Avvaliga Udinese bilan bitim tuzdi, keyin esa Barcelona tomon yo'l oldi. Carlos Tevez, Boca Juniors. Carlos Tevez Argentinaning xavfli hududlaridan biri Fuerte Apache rayonida tug'ilgan. U yerda deyarli hamma odam yo o'g'ri, yo qotil, yoki yo'xvan furush edi. Tevez bolaligida yolg'iz o'zi ko'chaga chiqishga qo'rqardi, sababi uning aytishicha politsiya xodimlari har kuni yangi o'liklarni olib ketishar, turli qichqiriqlar, otishma va sirenalar tovushi tinmagan ekan. Uyga yoki sinfxonasiga istalgan vaqtda o'q otishgan emish. Tevesning otasini 23 ta o'q bilan otib o'ldirishgan ekan. Tevez singlisi bilan xolasinikiga boshqa rayonga ko'chib o'tadi va o'sha yerda futbol o'ynashni boshlaydi. Tevesning bo'yni va ko'krak tomonidagi chandig'i achinarli bolaligidan xotira bo'lib qolgan. U 10 oyligida ustiga qaynoq suv to'kilib ketib, 3-chi darajali kuyish bo'lgan va 2 oy mobaynida davolangan ekan. Bugun Carlos o'z karyerasi bilan faxrlanishi mumkin. Bir necha bor APL va 2 marotaba A seriya g'olibi hamda Argentina terma jamoasi safida bir nechta esdalik medallari sohibi. Luka Modrich, Real Madrid. 90-chi yillarda Yugoslaviya hududida urush bo'lgan. Natijada butun mamlakat ikki qismga bo'lingan. Modrichning oilasi ma'lum muddatga uydan ketishi va qochoqlar lagerida yashashiga to'g'ri kelgan. Luka
10 yoshga to'lganda urush tugadi va bolakay Zadar jamoasi safida to'p tepa boshladi. Urush tugagandan keyin ham to'qnashuvlar bo'lar, Modrich esa shunday sharoitda ham shug'ullanishiga to'g'ri kelardi. Ba'zida jonni saqlash uchun mashg'ulotning o'rtasida yashirinib olishga majbur edi. Modrichning ilk to'pi g'ichimlangan qog'ozlardan dumaloq qilib yasalib, skotch bilan yopishtirilgan to'p edi. Luka 16 yoshda Zagreb Dinamos akademiyasiga qabul qilindi. Keyinroq esa Tottenhamga o'tdi va dunyo miqyosidagi futbolchiga aylandi. Cristiano Ronaldo. Cristiano ham ko'p bolali oilada tug'ildi. Onasi oshpaz bo'lib ishlardi. Otasi esa ko'p ichgani tufayli ishdan bo'shatib yuborlar va kasbini tez-tez o'zgartirishiga to'g'ri kelardi. Ammo Ronaldo otasini juda ham yaxshi ko'rardi. Cristiano o'qishni uncha yoqtirmas, bo'sh vaqtda to'p bilan shug'ullanishga harakat qilardi. Cristiano 14 yoshda o'qishi yomonligi tufayli maktabdan haydalgan, biroq unga buning ahamiyati yo'q edi. Sababi allaqachon Sporting akademiyasiga qabul qilingandi. Uydan uzoqda futbol bilan shug'ullanish oson bo'lmagan. Bolakay ota-onasini sog'inib ko'p yig'lardi, ammo o'zini qo'lga olib shug'ullanishda davom etardi. Qiyin damlarni boshidan o'tkazgan futbolchi do'stlari bilan kechki payt McDonald'sga borar va biror yegulik berishlarini so'rardi. Cristiano jamoadagi eng ozg'in bola edi. Kechasi McDonald'sda ovqatlanishi biroz bo'lsa-da, massa yig'ishiga yordam berardi. Oradan ko'p yillar o'tdi. Ronaldo uni burgerlar bilan siylagan o'sha fast food xodimasini izladi va ayolni topib, unga minnatdorchilik bildirish maqsadida kechki ovqatga taklif qildi. Terma jamoada ikkinchi jipar sifatida hech kimni ayta olmayman. Nemis klubi esa Paxtakorga taklif tayyorlagandi, biroq murabbiyga aylangan Server Jiparov bilan suhbat. Murabbiylikka o'tganingizdan keyin hayotingizda qanday o'zgarishlar bo'lyapti? Endilikda o'zingizni to'liq murabbiyman deb hisoblayapsizmi? Bu men uchun hayotimning butkul yangi bosqichi. Men iloji boricha ushbu bosqichga tezroq kirishib ketishga harakat qilyapman. Maqsadim imkon qadar tezroq tajribali mutaxassis darajasiga yetishishdan iborat. Bilamizki, faoliyatingiz davomida ko'plab murabbiylarni ko'rgansiz. Aytingchi, sizga qaysi mutaxassisning ish uslubi ko'proq yoqqan va kimdan nimani o'rgangansiz? Siz mutlaqo haqsiz. Futbolchilik faoliyatim davomida menda chindan ham ko'plab murabbiylar bo'lgan. Ularning har biri faoliyatimga o'z ta'sirini o'tkazmasdan qolmagan albatta. Masalan, men jahon futbolida ko'zga ko'ringan metrlardan biri sifatida tilga olinadigan Luis Filippe Scolari qo'lostida ham to'p surganman. Shuningdek, Seulda o'ynab yurgan kezlarimda Vingada bilan birga ishladim va Saudiya Arabistonida to'p surganimda Meshil Priudomni ham aytishim mumkin. Ko'plab murabbiylar bo'lgan, shu jumladan milliy terma jamoada to'p surib yurgan kezlarimda ham ularning har biri o'z ishining haqiqiy ustasi hisoblanib, men ko'p narsalarni o'rganganman. Futbolchilik paytida doim hammaning e'tiborida bo'lardingiz. Murabbiyga aylangach o'zingizni biroz chetga chiqib qolgandek his qilmayapsizmi? O'zini hurmat qiladigan har qanday futbolchi oldiga yuksak maqsadlarni qo'yadi. Men ham bunday maqsaddan mustasno bo'lmaganman. Qayerda o'ynamay, jamoaviy vazifalardan tashqari o'z oldimga individual darajada yanada yaxshiroq bo'lishim kerakligi yuzasidan maqsadlarni qo'yishga odatlangandim. Endi murabbiylik faoliyatim chog'ida ham shunday. Murabbiy sifatida ham mening muhim vazifalarim bor. Server, milliy terma jamoada vorisingiz deb kimni ayta olasiz? No kamtarlikka yo'ymang, yo'q, hozir ikkinchi jiparov sifatida ko'rsatilishi mumkin bo'lgan biror bir o'yinchini ayta olmayman. Siz ikki karra Osiyoning eng yaxshi futbolchisi bo'lgansiz. Ammo Osiyodan tashqari Yevropa maydonlarida ham to'p surishingizni kutgandik. Nega bu amalga oshmagan? Sizga bu borada aniq takliflar bo'lganmi aslida? 2005-yili Paxtakorda o'ynab yurgan kezlarimda Germaniyaning Eintracht klubida ko'rikdan o'tib qaytganman. Yodingizda bo'lsa, o'sha paytlarda milliy terma jamoamizni germaniyalik mutaxassis boshqargan. O'shanda Germaniyada 2 haftalik o'quv mashg'ulot yig'ini tashkil qilingan. Aynan o'sha murabbiy meni Eintrachtdagilarga tavsiya qilgandi. O'z navbatda Frankfurtliklar meni sotib olish uchun Paxtakorga taklif tayyorlashga tushgandilar. Shu bois menda 25 yoshimda faoliyatimni G'arbda, Germaniyada davom ettirish imkoniyati yuzaga kelgandi. Ularda osiyolik futbolchilarga qiziqish bo'lgan. Agar yaxshi eslasangiz, bu paytga kelib Eintrachtda Janubiy Koreyalik Chadori o'ynardi. Ammo baxtga qarshi mening transferim amalga oshmay qolgan. Vaholanki nemislarda osiyolik bo'lgan yana bir futbolchi uchun qiziqish yuqori darajada edi.
Shuningdek, faoliyatingiz davomida o'zingiz uchun unutilmas bo'lib qolgan 3-ta o'yinni aytib bera olasizmi? O'yinchilik faoliyatimdagi eng yaxshi 3-ta uchrashuv, men faqat 2-tasini aytishim mumkin. Bu bellashuvlar Jahon chempionatining final bosqichiga chiqish uchun o'tkazilgan edi. Bundan tashqari faoliyatim davomida muhimlik darajasi juda yuqori bo'lgan uchrashuvlar ham bo'lgan. Chempionlik yoki milliy kubok masalasi hal qilinganlari. Biz albatta bugungi milliy terma jamoaga ham ishonamiz.